Ofarin. G'oyat lazzatli. Bunday xushtam taomni hali yemagandim. Taom har doimgi usulda tayyorlangan, hojam. Faqat baxt va saodat ham qo'shilgan unga. Shundan bo'lsa kerak. Tushunmadim. Baxt va sadoqat taomni shunchalik lazzatli qila oladimi? Bu hojamiz va suyukli rafiqasining go'zal fikrlaridir. Bizga iltifot ko'rsatdingiz. Bu sevgi va sadoqat nima uchun oldin yo'q edi? Chunki avval Yuzarsif yo'q edi-da. Yuzarsif, sen sehr qilishni ham bilasanmi deyman? Axir buni boshqa sababi bo'lmasa kerak. Unday emas. Sehr nimaligini bilmayman. Sehr qilmaganman. U mehr muhabbat yo'li bilan taomni shunday mazali qila olgan. Uning sehrga ehtiyoji yo'q. Ertadan boshlab Yuzarsif ham oshxonada, ham dasturxonimizda bo'lsin. Nima bo'ldi? Bu dasturxonga javobgar kishi bo'lish uchun tinmay mehnat qildim. Shuncha yildan buyon xizmatkorlik qildim. Xo'jayinning mehriga sazovor bo'lish uchun eng og'ir yumushlarni ham qildim. Biroq yoshgina bola oddiy cho'pon shuncha mehnatimni yo'qqa chiqardi. Endi nima qilishni bilmayman. Bunda Yuzarsifning hech qanday aybi yo'q. Putifar shuni istadi. Yuzarsif Putifarning so'zini hech qachon ikki qila olmaydi. Endi nima bo'ladi? Meni yana cho'llarga ishlashga jo'natishadi yo tosh tashishga boraman. Yaxshisi, Yuzarsif bilan gaplashib ko'rgin. Putifar ham yomon inson emas. Kim biladi, balki biror iloji topilar. Dasturxonni yig'ishtirib oling. O'sha yerda turaverasanmi? Kel, yordam bermaysanmi? Bundan keyin Putifarni go'zal dasturxoni uchun Yuzarsif javobgar. Meni aralashishga haqqim yo'q. Jahlingni chiqaradigan nimadir qildimmi? Rostdan ham bilmaysanmi? Bu yerga kelishing bilan hamma rejam chippakka chiqdi. Koshki bu martabaga erishish uchun qanchalik ko'p mehnat qilganimni bilganingda edi. Uni cho'lga ishlashga yoki og'ir tosh tashishga yuborishlar mumkin. Alloh meni mag'firat qilsin. O'zim bilmagan holda seni xafa qilib qo'ygan bo'lsam-da, Robbim meni afv etsin. Buni bartaraf qilish uchun qo'limdan kelganini qilaman. Zulayho bilan gaplashishim kerak. Xoqon hazratlarining menga biror amri bormi? Ayollarim chilparchim bo'ldi. Shu yoshimda yosh bolaning fikrini so'rab ish qiladigan kunim ham bor ekan. Bilishimcha, ba'zi narsalarni sizga bo'rttirib yetkazishganga o'xshaydi. Bu bola begona. Xatti-harakatlari orqali uning tomirida dushmanimizning qoni oqayotganini ochiq-oydin ko'rsatib turibdi. Uni ma'budlar saroyidan uzoqroqqa jo'nating. Yuzarsif hali go'dak bo'lsa, ma'budlarga qanday yomonlik qilishi mumkin? Ma'budlarni qanchalik yaxshi ko'rishimni bilasiz.
Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Tangrimizni dushmaniga saroyimizdan joy bermayman. Hushyor bo'ling, ayol kishining ko'ngli bo'sh bo'ladi. Shuning uchun bu borada ehtiyot bo'lishingiz darkor. Yuzarsif hali na tangrini, na ma'budlarni taniydi. Bu haqida Putifarga ham xabar berib qo'yishingiz nur ustiga nur bo'lardi. Yaxshi. Hojam, saroydagi xodimlar kishilarning qancha taom yeyishiga bir bola qaror qilishini siz buyurgandingizmi? Yuzarsif shunchaki biz bergan ro'yxat bo'yicha ovqat olib ketilishini nazorat qilyapti. Biz faqat uni o'qish yozishni bilishidan foydalanmoqchi bo'ldik, hojam, bor gap shu. Mayli-ku, nega unda kecha ma'budlar uchun beriladigan taomga e'tiroz bildi? 5 kishiga olib ketiladigan taom nega ma'budlarni ham qo'shib 20 kishiga yetadigan miqdorda berilishi unga g'alati tuyulgandir. Biz ham shunday o'ylaymiz. Yuzarsif faqat mana shunga e'tiroz bildirgan. Xudolar va ibodatxona rohiblariga e'tiroz bildirib o'tirmagandik. Shu kungacha bunday o'ylamagandik. Bular bolani qiziqtirmaydi. Rohiblar o'zi va ma'budlarning taomini birga olib ketishini xohlashyapti. Ibodatxona xodimlari ham o'zi, ham ma'budlarga atalgan taomlarni olib ketishini kim aytdi? Nima uchun ibodatxona rohiblari senga o'xshab semiz, saroy xizmatchilari esa ozg'in? Xo'sh, buni sababi nima? Masalliqlarni bizniki va o'zinikilar bilan solishtirgandir xizmatkorlar. Biz esa Misr ma'budlari Anuning xizmatkorlarimiz. Bu saroyning xizmatkorlari ham Amonning xizmatkorlari va uning uchun ishlaydi. Farqi shundaki, bu saroyning xizmatkorlari bizni xushnud qilish uchun qo'lidan kelganini qilishadi. Ammo ibodatxona xizmatkorlari hojasi uchun hech nima qilishmaydi. Faqat yeb ichish bilan ovvora. Men bularni ustidan Amon ibodatxonasining boshlig'iga shikoyat qilaman. Yuzarsifga bo'lgan mehringizni tushunaman. Lekin uni deb Amon qo'hinlarini dilini og'ritmasligingiz kerak. Yuzarsifni deb emas bular. Anchadan buyon Amon ibodatxonasi va Misr ma'budlari borasida o'zgacha qarashim mavjud. Ibodatxona kohillarining boshiga chiqib olib, buyruq berishiga ko'z yumib bo'lmaydi, xonimim. O'rtamizdagi qarashlar farqliligi meni qiziqtirmaydi. Faqat Amon ibodatxonasining ma'budlarning dushmani emas. Aksincha, Yuzarsifni sodiq qullardan biri qilib tarbiyalayman. Bunga shubha qilmang. Amon ma'budining ulug' rohibi Ankmahuga salomlar bo'lsin. Gapir Bufo, nima gap? Putifar saroyidagi ibodatxonada meni vazifamdan ozod qilishingizni so'rab kelgandim. Nima bo'ldi? Nega u yerda ishlashni xohlamayapsan? Putifarning saroyida Amon va uning qohinlariga xiyonat qilinmoqda. Hech biri ma'budlarga ishonmaydi. Ayniqsa Putifar, hojam, u hech qaysi xudolarimizga ishonmaydi. Menga aniq javob kerak. Nima bo'ldi?
Yuzarsif ismli bola ibodatxona va kohinlariga qarshi chiqyapti. Hammani bizga qarshi gijgijlayapti. Bizni mazax qilyapti. Men boshqa Putifarning saroyiga qaytmayman, hojam. Sen o'sha bolakaydan shunchalik qo'rqdingmi? Men Putifar va Amon ibodatxonasini dushmanlarini juda yaxshi bilaman. 11 yoshli boladan ham shuncha qo'rqasanmi, a? Lekin u hammaga o'xshagan bola Jim emas. bo'l. O'chir. Saroyni tark etmasliging kerak edi. Hech kim buni sezmasidan darrov ortingga qayt. Bu yerdan ko'ra Putifarni saroyda ko'proq keraksan. Biz Misrning kuchli boshqaruvini Amon ibodatxonasi hokimiyatiga aylantirishga urinar ekanmiz. Buyuk kohinlarimizdan biri bitta yaramas bolani deb kurashda yengilib o'tirsa-ya, uyat, yana qochganingga o'laymi? Ishongim kelmaydi. Bor, seni qaytib bu yerda ko'rmay. Ko'rkamligini-chi? Haqiqatdan ham chiroyli ekan. Husniga qarab to'ymaysan. Farishtaga o'xshaydi. Juda ko'zni qamashtirar ekan-a. Ha. Nima qilib turibsiz? Qani ishlaringizni qiling. Farishtani o'sganasi. Ajoyib va tengsiz dasturxon. O'zing shunday bezatdingmi? Jaminidan o'rgandim. Chindan ham juda zehnli bola ekan. Shubhasiz, Yuzarsif o'rganganini yanada mukammal qilib bajaradi. Dasturxonni shohonaligi ishtaham nochib yubordi. Bir o'zim butun filni yeb qo'yishim ham mumkin. Rahmat Yuzarsif. Xo'sh Yuzarsif, ertak kitoblarini ham o'qiy olasanmi? Ha, bundan tashqari dadamdan ajoyib rivoyatlar ham eshitganman. Juda yaxshi. Bugundan boshlab menga ertak aytib berasan. Ertakmi? Bilasanmi Yuzarsif, hojam uxlashdan oldin har oqshom ertak eshitadi. Menga ertak o'qib beradigan kutubxonachi hech qiziq ertaklar topib kela olmaydi. Javob bermading-ku Yuzarsif. Meni kechiring hojam. Ammo sizga kitob o'qib beradigan kishining holi nima bo'ladi? Kutubxonachimi? U boshqa ish qiladi. Men bundan oldin Xulyoning ishini undan oldim. Bu hol kutubxonachining ham boshiga tushishini istamayman. Sizdan boshqa bir narsani iltimos qilsam, maylimi? Bu nazokating va odobing meni tobora mahliyo qilmoqda. Bilaman, uni ham og'ir ishlarda ishlatmasligimni so'ramoqchisan, shundaymi? Yoki ularni oldingi vazifasiga tiklashingizni iltimos qilaman. Meni deb kimdir ranjishi yoki zarar ko'rishini hech ham xohlamayman. Xavotirlanma. Kutubxonachiga bo'yash ishlari, Sufarga esa yengilroq biror yumush berishlarini aytaman. Bugundan boshlab sen meni kutubxonachim bo'lasan. Janobi Putifar, uni menga hadya qilgandingiz. Endi esa o'zingiz undan foydalanishni istayapsiz. Siz xohlamasangiz, Yuzarsif hech qanday ish qilmaydi. Shunchaki hazillashdim. Yuzarsif bu saroyning hojasi bo'lgan sizni har qanday istagingizni amalga oshiradi. Har doim sizdan minnatdor bo'lishi,
va bundan aslo yomon niyatda foydalanmasligi kerak. Shunaqami? Men har doim Robbimning huzurida sizdan minnatdor bo'lgan holda duo qilaman. Men bilan yur. Ushbu kutubxona ming bir manba bilan to'ldirilgan xazinadir. Barcha kitoblarni yo o'zim o'qiganman, yo Sufar menga o'qib bergan. Hojam, bu oqshom qaysi kitobni o'qib berishimni xohlaysiz? Bu oqshom shu kitobni o'qib berasan. Misrni kelajagini bashorat qiluvchi kitob bu. Mazkur qo'lyozma kimga oid ekanligini bilmayman. Kimga oid bo'lsa-da, odamni tafakkur qildiradigan kitob. Misrning kuchi abadiy emas. Bu mamlakatga hokim bo'lgan zulm kun kelib yo'qqa chiqadi. Kun kelib Misrda hamma narsa o'zgaradi. Boy va kambag'alning holi o'zgaradi. Bu o'zgarish qonli bir urushdan keyin sodir bo'ladi. Boylar saroylari va qullarini yo'qotishadi. Ma'bud Amonga hech kim sig'inmay qo'yadi. Xalq esa boshqaruvni o'z qo'liga oladi va hammasi Men ham buni amalga oshganini o'sha kuni ko'raman. Ammo qanday sodir bo'ladi buni bilmayman. Aslo bilmayman. Nimani o'ylab qolding? Nima deysan? o'ylaymanki, men buni bilaman. Ushbu hodisani samoviy bir kishi yoki ilohiy xaloskor tomonidan amalga oshirishi mumkin. Faqat o'sha boylar va zolimlarning zulmiga nuqta qo'yib, Amon va qolgan ma'budlarning hukmronligiga yakun yasashi mumkin. Aytganlarim faqat mana shunday tarzda amalga oshishi mumkin. Sen ko'ringaningdan ko'ra ko'proq aqllisan, Yuzarsif. Bularni qayerdan bilasan? Menimcha, sen Amonga sig'inmaysan. Unga dushmansan. Amon shunchaki oddiy tosh. Hojam, oddiy toshga dushmanlik qilish donolik emasdir. Gapini qara. Amonga e'tiqod qilishni loyiq ko'rmaganday, dushmanlikni ham munosib ko'rmaysan. Agar ulug' kohin Ant Mohu buni eshitib qolganida, aniq o'zini osgan bo'lar edi. E'tiqodingni har kimni oldida ham ko'rsatma. Ayniqsa, Amonga sig'inadigan Zulayxoga sezdirma, maylimi?
Sizning nimaga e'tiqod qilishingizni so'rasam bo'ladimi, hojam? Faqat meni noto'g'ri tushunmang. Avvallari Amonga sig'inardim. Lekin endi bilmayman. Buni hech kimga aytma. Ha, Amon ibodatxonasidagi kohinlardan nafratlanaman. Bu nafratning sababini so'rasam bo'ladimi? Ibodatxona rohiblari juda ham ayyor va surbet. Ular Misrni manfaatidan ko'ra o'zini foydasini ko'proq o'ylashadi. Bugunga shunisi yetadi. Bora qol. Dam ol. Yo Robbim, barcha do'stlarim uchun sendan yaxshilik va xayrli tilayman. Allohim, Putifar, Zulayho, Sabun va Xunifarni haq yo'liga boshlagin. Ey Robbim, onamning ruhi shod bo'lsin. Allohim, dadam Yoqub uchun sabr matonat tilayman. Og'alaringdan ajralma. Hushyor bo'l o'g'lim. Bu ko'ylakni kiy. Lekin bu ko'ylak menga katta-ku. Sen oldin uni kiyib ko'r. Senga loyiq keladi. Bilaman, ayriliq otam uchun juda og'ir. Bu dardni unutishi uchun unga yordam ber. Yusuf payg'ambarga Allohning salomi bo'lsin. Allohning salomi uning elchisiga bo'lsin. Nima qilyapsan? Otamga atab maktub yozdim. Men bu maktubni Putifardan otamga yuborishni iltimos qilmoqchiman. Tirikligim haqida boxabar bo'lsin. Yo'q, Yusuf. Hali buni vaqti kelmadi. Sen va otang Yoqub payg'ambar bu ayriliqqa bardosh qilishingiz lozim. Sababini so'rasam bo'ladimi? Sabablari bir qancha. Ulardan biri akalaringdir. Bilaman, Yusuf. Akalaringga zarar yetkazishni istamaysan. Shundaymi?
Otam buni bilib qolsa, ularni badduo qiladilar. Otamning qarg'ishi ularning hayotini ostin-ustun qiladi. Yo'q. Yo'q. Akalarimga ziyon yetishini xohlamayman. Agar Yuzarsif bo'lmaganida, sizni papirus tog'lariga yoki konda ishlashga jo'natishgan bo'lardi. Yuzarsifning iltimosiga ko'ra kecha Putifar sizga munosib ish topishimni buyurdi. Shunday ekan, o'zingizdan so'ramoqchiman. Qanday yumush qilmoqchisiz? Bu borada fikringizni bilmoqchiman. Nima deyishni ham bilmaymiz. Qaysi ishni loyiq ko'rsangiz shuni qilamiz. Dasturxon odobini yaxshi bilganing uchun Putifar va Zulayxoning taomini tayyorlanishiga sen javobgarsan. Sen esa o'qish yozishni bilganing uchun Yuzarsifning o'rniga taomlarni tarqalishiga javob berasan. Xursandmisizlar? Janob Hunifar, qilgan yaxshiligingiz uchun minnatdormiz. Menimcha Yuzarsifga rahmat aytishingiz kerak. Ko'ramiz qanday uddalaysiz. Seni oshxonada qiladigan ishing qolmadi. Seni ishlaringni Hoyo va Sufar bajaradi. Qani men bilan yur. Allohim, holdan toydim. Yuragim tilka pora. O'zing guvoh bo'lding. Farzandlarim menga dushman bo'ldi. Omonatga xiyonat qilishdi. Men ham seni omonatingga xiyonat qildim. Yusufga keragicha ziyodasi bilan ko'z quloq bo'la olmadim. Meni mag'firat qilgin Robbim. Meni afv etgin. O'g'limni bo'ri yemaganini anglagan kunimdan buyon qayg'ularim yanada ziyoda bo'ldi. Uni o'ldirishganmikin deb qo'rqyapman. O'zing yaxshiroq bilguvchi zotsan. Yusufning hozir qayerdaligini bilasan. Yusuf jon bergan bo'lsa, shubhasiz hozir seni yoningdadir, yo Rabbim. Yoqub, ko'ngling xotirjam bo'lsin. O'g'ling Yusuf tirik. Assalomu alaykum, birodarim. Yoqub payg'ambarga salomlar bo'lsin. Yusufning hayot, o'lgani haqidagi xabar butunlay yolg'on. Ishonchingiz komilmi? Ishonchim komil. Uni har bir holidan boxabarmiz. Yusufni o'liklar diyoridan izlamang. Uni boshqa joydan izlang. Eshitdingmi? Akang tirik ekan. Yusufim hayot ekan. Uni qayerdaligini ayta olasizmi? Men faqat marhumlar dunyosini bilaman. Otajon, u kim edi? Allohning elchisi, o'lim farishtasi Azroil. Azroil juda qo'rqinchli deb o'ylardim. Har kim uchun emas, o'g'lim. Eshitdingmi, Rohil? Yusufimiz hayot ekan, o'lmagan ekan. Bizni kechir. Endi ketishimiz kerak. Quyosh ham botay deb qoldi. Qani yur, bolam.
Yur qol. Xo'sh, sizningcha qayerga ketishdi? Shubhasiz Rohil onani qabrini ziyorat qilgani. Haliyam Rohilni onamizdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi otam. Ukangizni boshiga qanday kulfat tushganini hali ham aytmaysizmi? Sizga aytdim-ku ota. Yana takrorlaylikmi? Yolg'oningizni qachon bas qilmoqchisiz? Yusufni na bo'ri edi, na joni uzildi. Tavba qilib, haqiqatni aytmaguningizcha sizni aslo kechirmayman. Qayerga bordingiz? Onamni qabri boshiga bordik. U yerda akam Yusufni tirik ekanligini bildik. Haligi onang senga Yusufni hayot ekanligini aytdimi? Yo'q, oppoq kiyinib olgan bir odam aytdi. Dadam uni o'lim farishtasi ekanligini aytdi. Aqldan ozgan shekilli. Cho'llarda sarson bo'lib ko'ziga ko'ringan bo'lsa kerak. Aqldan ozgani o'zingizsiz. Yolg'onchisiz. Sizdan nafratlanaman. O'zingni bos. Benyamin, ket bu yerdan. Otamiz to'g'ri gapni gapiryapti. Nega haqiqatni aytishni xohlamayapsiz? Bunday qarorga kirishingiz xato edi. Bundan nima foyda topdik? Yusuf qachondan buyon yo'q. Shunda ham otam bizga e'tibor qilmayapti. Yusufni o'rnini Benyamin egalladi endi. Holbuki bizga ko'proq mehr beradi deb o'ylagandik. Yusufni otamdan uzoqlashtirgandan keyin tavba qilishimizni aytgandingiz-ku, aka. Bo'ldi. Hammasiga nuqta qo'yish kerak. Endi juda ham kech. Yusufni qaytib olib kela olmaymiz. Otam hammasini bilib qolsa, bizni boshimiz keyin qarg'ishdan chiqmaydi. Agar haqiqat oshkor bo'lsa, Kanonda yashaydigan holimiz qolmaydi. Uning ma'budlarning dushmani sig'inadigan boshqa ilohi borligini aytib, saroydan haydattirishingiz mumkin. Ketkazish uchun bir bahona topishimiz kerak, xolos. Oddiy cho'pon bolaning Putifarning saroyiga hokim bo'lishiga aslo yo'l qo'ymasligimiz kerak. Kechagina somonning ustida yotgan bolakayni bugun ipak to'shakda yotganini ko'rib, beparvo bo'lmaslik lozim. Shunday emasmi? Qohillarga ayting. Saroy xodimlari bilan gaplashib, Yuzarsifning asl basharasini hammaga ko'rsatishsin. Uning joyi bu saroyda emas. Xayrli kun, xonimim. Kechasi Yuzarsifning boshqa ma'budga iltijo qilayotganini ko'rib qoldim. Yonida haykal ham yo'q edi. Go'yo samo bilan gaplashayotgandi. Yaxshi. Bu kecha menga ham ko'rsat. O'z ko'zim bilan ko'rmoqchiman. Bosh ustiga, xonimim. Yana g'alati hol bo'ldi. Telbaga o'xshab o'zi bilan gaplashib o'tirdi. Hamma Yuzarsifni aqlli, zehni o'tkir desa, sen uni telba deyapsanmi? Hoy, u yerda nima qilyapsan? Men haligi
Qurigan o'tlarni tozalayotgandim. Bular gullarni quritadi. Shunga tozalamasa bo'lmaydi. Jim bo'l. Imillamay ishla. Yuzarsif. Senga aytayapman, qayerdasan? Nima gap? Nega hovliqasan? Bugun kechasi seni kuzatishadi. Kimlar? Karima Mo va Zulayho. Ular seni boshqa xudoga sig'inadi deb shubhalanishyapti. Qohin ham saroy ahlini senga dushman qilmoqchi. Keyin hammasini aytib beraman. Hozir ketishim kerak. Qo'lingdagi nima? Sen uchun yiqqandim. Men uchunmi? Men o't yemayman-ku. O'tlarni nima qilaman? Unaqa emas. Seni deb ularni yurishga majbur bo'ldim. Baribir tushunmadim. Bularni qo'yaver. Keyin aytib beraman deyapman-ku. Yo Robbim, dushmanlarimning hiylalaridan asraganing uchun senga behisob shukrlar bo'lsin. Ojiz va kuchsiz bolaman. Sening yordaming bo'lmaganida allaqachon o'lib ketgan bo'lardim. Tushunmay qoldim. Balki ma'budiga yarim kechasi ibodat qilar. Hormang Yoqub. Tashakkurlar. Boshqa uy barpo qilish niyatingiz chindan ham jiddiymi? Farzandlarim bilan birga yashay olmayman. Har lahza Yusufni kutib yashayapman. Ayting, bu kutish yana qancha davom etadi? Mudom kutish. Bu Yusuf qaytguncha davom etadi. U qaytgunicha shu uyda yashayman. Yo'llariga ko'zim intizor. Ko'zimni uning yo'lidan uzmayman. Ozgina dam oling. Sizga taom olib keldik. Mayli. Ovqatlanaman. Binyamin, kel o'g'lim. Sizningcha Yuzarsif birgina ma'budga sig'inmasmikin? Yo'q, unday deb o'ylamayman. Lekin men uni boshqa xudoga sig'inadimi deb o'ylayapman. Misr xudolarini hech tanimaydi. Yosh bola birgina ma'budni nimani anglatishini hali bilmaydi. Unga qanday tarbiya berilsa, shunday harakat qiladi. Uni nimaga sig'inib, nimaga sig'inmasligini biz belgilaymiz. Unga ma'budlar va Amonni o'rgat. Ibodatxonaga borganingda uni ham birga olib ket. Ana o'shanda u Misrni e'tiqodi bilan tanishadi. Xo'pmi?
Yuzarsifni kiyintirib, darhol huzurimga olib keling. Taxtiravonimni tayyorlashsin. Shaharga bormoqchiman. Xonimning taxtiravonini tayyorlating. Har doim mana shunday yasanib, kiyinib yur. Bugun yanada chiroyli bo'libsan. Bilasanmi, kundan kun tez ulg'ayib boryapsan. Sizga ham shunday tuyulyaptimi, Xunifar? Yuzarsifning 11 yoshda ekanligiga ishonish juda ham qiyin, xonimam. Bugun kohinlar va Amon ibodatxonasi bilan tanishishingni istayman. Nima deysan? Misrning qadimiy ibodatxonasi va odati, an'anasi bilan tanishishni juda ham xohlayman. Unda men bilan yur. Zulayho Yusufni o'z o'g'liday yaxshi ko'radi. Juda ajoyib. Valdramasdan ishingni qil. Yuzarsif, kel, bu yerga o'tir. Unga chiqmay piyoda borsam bo'lmaydimi? Nega? Yo taxtiravonni yoqtirmaysanmi? Boshqalarning yelkasiga minishni istamayman. Muhtarama Zulayho xonimning aytganini qil. Qani ko'taringlar.
Bu tomon g'arb. Marhumlar olami. Bilasanmi, biz o'liklarni mumiyolab, Nilni g'arb tomoniga ko'mamiz. G'arb g'alati dunyodir. Biz mayitlar bilan birga kiyim, sharob va turli yeguliklarni ko'mamiz. Bu o'limdan keyingi hayotida ham lazzatdan bahra olishi uchun. Ba'zan bir necha xizmatkorni marhum qayta tirilganida unga xizmat qilsin deb u bilan birga ko'mamiz. Vujud chirigandan keyin qanday qilib kiyinib taomlana oladi? Shunday savol berishingni bilardim. Inson tanasi mumiyolanmasa, narigi dunyoda chiriydi. Mumiyo esa tanani chirishdan asraydi. Shu tariqa ruh tanaga qayta kirishi mumkin. Ruh qaytganida tana yana hayotga qaytadi. Ana shunda yonida birga ko'milgan narsalardan foydalanishi mumkin. Qabrni qazib, mumiyolangan o'likni tashqariga chiqara olishadimi? Qabr tashqarisidagi hayot qabr ichidagi hayotdan afzalroq emasmi? Bilmadim. Shunday bo'lishi mumkin. Agar bu yerda ko'p qoladigan bo'lsak, ayting, taxt-ravonni tushirishsin. Juda charchab qolishadi. Yo'q, ketamiz. Xavotirlanma. Ular ko'nikib qolishgan. Ibodatxonaga